Kanalımız yangi bo'lganligi uchun albatta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying. Assalomu alaykum. Bugungi vlogimizda dunyodagi eng kuchli inson bir kunda qancha ovqat yeydi? Arnold Strongman, klassik turnirning ko'p karra g'olibi bo'lgan Brian Shaw o'z muvaffaqiyatlarining sirini asosiysini ochdi. Ma'lum bo'lishicha, u juda ko'p ovqatlanar ekan. Kuniga taxminan 12 ming kilokaloriyali ovqatlanadi. Erkak kishi uchun tavsiya etiladigan kunlik me'yor o'rtacha 2400 kilokaloriya. Amerikalik strongman kuniga 7 mahal ovqat yeydi. U nonushtaning o'zida 8 ta tuxum yeydi. Kun davomida esa xamirli pasta, juda ko'p miqdorda go'sht va sabzavotlar, yer yong'oq moyi, proteinli kokteyl, pishloqli pishiriqlar iste'mol qiladi. Ko'p ovqatlanishimdan maqsad sayyoradagi eng kuchli odam bo'lish deydi. Independent gazetasining 36 yoshli sportchidan shunday iqtibos keltiradi. Ta'kidlash kerakki, Shawning shaxsiy rekordi 520 kg. U shuncha og'irlikdagi avtomobil shinalarini ko'tara olgan. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni kanalni kuzatishda davom eting.